Man sizga hoziroq Real Madridni boshqa jamoalardan yana bitta ajralib turadigan faktini aytaman. Siz esa bu videoni darhol o'zingiz bilasiz kimga yuborishni. Aytgancha, shunaqa mod qiladigan yangiliklar faqatgina bizada. Shuning uchun obuna bo'lib qo'ying. Bilasizlar, yaqinda qishki transfer oynasi yopildi va barcha jamoalar ulardan kelganicha o'zlari muhtoj bo'lgan o'yinchilarga takliflar yuborishdi. Va bir xillar yangi jamoaga o'tadi, bir xillar esa yo'q. Ammo Real Madrid hech kimga taklif yubormadi, hech kimga qiziqish ham bildirmadi. Lekinda bir nechta yulduzlar o'zlarini agentlari orqali o'zlarini xizmatlarini Realga taklif qilishgan. Keling, bu o'yinchilarni obro'larini tushirmaslik uchun ular kimligini aytmayman. Agarda ja qiziqayotgan bo'lsangiz, bemalol Telegram kanalimizga kirib, закреп da ularni ismlarini ko'rsangiz bo'ladi. Ammo fakt shundaki, xohlaysanmi, xohlamaysanmi, lekin barcha o'yinchilar yo deganda bir marta Real formasini kiyishni istashadi.